assalomu alaykum va rahmatullohi ertalob kelibsiz yaxshi kilibsiz azizbek boshla ha boshlab yaxshi hozir bir o'n o'n besh daqita uzoq vaqtim bor ulguramiza gapirverin gapireing assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli tinglovchilar yaxshi kunda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman bugungi bu video lavhani qilishimizda asosiy sabab birozgina ishlash uchun ko'proq vaqtni talab qilgan va ayrim o'quvchilar uchun biroz muammo bo'lib qolgan birgina misol sababli bu video lavhani qilishga qaror qildim vaqtimiz juda ham oz shuning uchun imkon qadar darsni hozir lavhani tezroq boshlayman bilmingizni ulashing loyihamdagi navbatdagi videolar ham kimlargadir bilimini bilimini ilmini o'zgarish uchun ozgina bo'lsa ham hissa qo'shsa biz bundan juda ham bata xursandmiz bugungi misolimiz shunaqa misolki o'zi ko'rinishi sodda holatda lekin ishlash yo'li uch xil asosiy ikki xil yo'li va bitta qo'shimcha ishlash yo'li mavjud biz imkon qadar tezroq va aniq yo'lda chiqadigan holatni ko'ramiz va o'rganamiz bilganlar mustahkamlaydi bilmaganlar o'rganib oladi va shu haqiqatdan da kimdir mana shu misolni ishlah yo'liga tushunsa biz bundan xursand bo'lamiz bu misolni ikki ming yigirma ikkinchi yilgi yangi to'plam kitoblarida uchratgan bo'lishingiz mumkin olimpiada maktab olimpiada misollarida uchratgansiz aksariyatingiz juda ham ishlash yo'lini yaxshi bilasiz misolga e'tiboringizni qaratsangiz eng asosiy qahramonimiz bo'lgan misol bu misolni ishlash yo'lida nimalardan foydalanamiz qaysi xossalarni bilishimiz kerak nimani o'zi so'rayapti hozir hammasini yozaman diqqat qilamiz bu yerda sizdan so'rayotgan narsalar A ning qiymatini so'rayapti B ning qiymatini so'rayapti siqimaini so'rayapti bu isolni ishlashimiz uchun hurmatli tinglovchilar esinglarda bo'lsa man kasr mavzularini o'tganimda aytib o'tganman mana bu holatdagio qanday ishlaymiz bunda man asosan bitta narsaga urg'u berganman tenglikka ahamiyat qarating tenglik mana bu kaslning ro'parasidami demak asosiy kasar chizig'imiz pues, aynan shu ba'zi bir kitoblarda manbalarda yoki test qo'llanmalarda bir kasal chizig'ini uzunroq qilib beradi qaysi nusti qisqa qaysi nusti uzunroq demak uzunroq bo'lgan kasl asosiy kasr chizigi hisoblanadi buni qanday ishlaymiz suratda kas berilgan maqrajda esa nondan farqli bo'lgan s bu holatda yuqoridagi kasrning maqraji ga ko'paytirchi bo'lib tushadi demak a maqajda b ko'paytirlgan s holatini qabul qiladi keyingi holatida e'tibor qaratamiz mana bu holatga endi e'tibor qaratinglar bu holatda asosiy kasr chizig'imiz mana bu yuqorida ixtiyoriy a maraj noldan farqli bo'lgan b taqsim C va C. bunda C yuqoriga ko'paytiruvchi bo'lib chiqadi a ko'paytirilgan C taqsim b Mana o'quvchilarimga haziloni sifatida tushuntiraman buni ya'ni mana bu holatda yuqoridagi kasrni ustidan pastga bosadigan bo'lsak b ning yoniga tushib qoladi bu holatda esa marajdagi s ning yoniga chiqib oladi tushunarli demak asosan bizga mana shu holat kerak buni tushunishimiz uchun va urg'u beradigan bir jumlamga e'tibor qaratinglar mana bu holatdagi insonni zanjirli kasr holatiga olib kelishimiz kerak yana takrorlayman zanjirli kasr holatiga olib kelsak ishlash yo'limiz bizga namoyon bo'ladi o'zi ko'rinadi qanday yechim topishligi demak boshladik buni ishlashni boshlayman bu holatda bu holatda bizga e'tibor qarating b ko'paygan C plus demak a ko'paygan b ko'paygan C a plyus taqsim b ko'paygan C plyus br tenglikdan o'ng tarafdagi qiymatini yozmay turaman bu yog'iga urg'u qarating bu yog'ini ishlab oling xo'p, ho'p charqimasdan taqsimot qonuniga ko'ra bu va bu ifodada ani tashqariga chiqar qavsdan tashqariga chiqarib olamiz umumiy ko'paytuvchini. b ko'paytirgan s plyus b plyus C aa ko'paytirilgan <cin stereotype andals> <f dragging> s plyus bir beshinchi sinf darsligiga ko'ra kasrlarni qo'shish aytishda umumiy maqaj beriladi umumiy majga olib keladi demak o'rtadagi qo'shib qo'shish amaliga e'tibor qarating va mana bu ko'paytiruvchiga qarang va sga qarang maqrajdagi b ko'paygan s plyus bir aynan bu va bu ifoda uchun umumiy maxraj bo'lib turibdi alohida alohida ta'sir etkazsangiz shunda qisqarish ro'y beradida bunda a qoladi plus s maj b ko'paytirilgan s ubr holatni oladi shu yergacha tushungan bo'lsangiz davom etaman e'tibor qarating a plyus br taqsim b ko'paytirgan s plyus bir masajdagi b ko'paygan s plyus birning umumiy maaj holatini alohida bunga alohida bunga ta'sir etkazadigan bo'lsak umumiy maqraj berish holatide endi bizda hosil bo'ladi so'ngra a plyus b maraj e'tibor qarating hurmatli tinglovchilar s b ko'paygan S ga aloqada umumiy maqraj berilsa qisqarib ketadida b ning o'zi qoladi 1 ga ta'sir etganida 1 amana demak mana bu holatimiz chap tomonimiz batamom zanjirni kar holatiga aylanib qoldi endi o'ng tomondagi qiymatni sura ikkiga bo'lib yuborsak qirq besh ayetti qirq besh taqsim 7 holatga kelib qoldi mana biz uchun zarur bo'lgan kerak bo'lgan ifodaga olib keldik endi buni shu holaticha to'xtatib turasizda son qiymatiga urg'u berasiz nima uchun e'tibor qarating qirq besh taqsim yetti demak bu noto'g'ri kasrni aralash kasr holatiga keltirib olamiz oltia mana hurmatli tinglovchilar endi aralash kasrning xossasiga ko'ra butun qismni va kasr qismni mana bu holatida yozib olamiz endi shu holatda davom etamiz diqqat qilib turing plyus bir taqsim yetti taqsim uch hurmatli tinglovchilar mana bu holatga yana qaytib qoldikiz endi uch yuqoriga chiqsa o'zining holatini saqlaydi endi buni yana davom etadigan bo'lsangiz olti plyus bir taqsim yetti taqsim uch yettining ichida uchdan demak ikki plyus uchdan 1 ikki plyus bir, bir taqsim uchning yig'indisi yetti taqsim uchni ifodalaydi mana bizni yakuniy son qiymatimiz endi bundan hosil bo'lgan ifodani jamlab olamiz diqqat qaratamiz a plyus br taqsim b plyus bir taqsim s olti A ning qiymati 6, b ning qiymati 2, C ning qiymati 3. demak yozib olamiz a bizda 6 ni qabul qildi b 2 ni qabul qildi C esa 3 ni qabul qildi misolimiz oxirida bizda so'ralgan barchasi ma'lum bo'ldi olti ikki uch qiymatlari hurmatli tinglovchilar mana misolimizni ham yakuniga yetdik kimgadir nimanidir tushuntira olgan bo'lsak kimdir bizdan nimadir bilimni o'rgana olgan bo'lsa tushungan bo'lsa biz bundan bag'oyatda xursandmiz e'tiborlaringiz uchun rahmat ilmingizni ulashing loyihamdagi video lavhalarni vaqt ajratib ko'rayotganingiz uchun alohida rahmat ilohim yaxshi kunlarda uchrashish nasib qilsin